mahoratli ijrochi Abdulloh Olimov bilan suhbat qilishni ijodiy jamoamiz bilan birgalikda reja qilganmiz. Qaysi yaxshi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlar yaxshi. Keyin baribir Neftchi O'zbekistonda o'ziga tarixiga ega jamoa bo'ladi hisoblanadi. Endi u moliyaviy tarafdan tanladim deb aytmayman bu narsani. Abdulloh Olimovni eshitishimiz bo'yicha Neftchiga o'tishida juda katta ko'tarma pullari aralashgan deyishadi. Muxlislarga ham qiziqda bu savolingiz. 6 yilda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi Neftchi komandasida? Endi summasini qanchaligini aytmaganim ma'qulroq. Qachondir Andijonga g'o'rsizmi bo'ladi, nishonlaysizmi? Abdulloh Olimovda ham hali ham Andijonda bonuslari, gonorarlari, xullas oyliklari qolib ketgan deyishadi. 2015-yilda pullarim ham bor haligacha. Kuvayt mamlakatiga yo'l olishim kerak bo'lgan, uje itta anaqalar ham jo'natishgan menga, nima deydi? Takliflarni ham hamma yo'l jo'natishgan, ketishim kerak bo'lganda, endi biz bilmaymiz necha yoshgacha o'ynaymiz. Futboldan keyin uje nima bo'ladi? Deb uje hozirdan boshlanyapti. Bunaqa muxlislar yo'q. Kirib, qay muxlis sifatida tomosha qilib o'tirasiz.